47, 48, tekst 49, 50. Yaxshi bolalar. Молодцы, zo'r ishladinglar bugun. Qattiq тренировка qildinglar. Endi oxiriga sizlar bilan bitta o'yin o'ynab yuboramiz. Agar sizlar yutsanglar uyga ketasizlar, agar men yutsam 10 minut planka turib berasizlar. Kelishdingmi? Rozimisizlar? Kim chiqadi tanga ochishga? So'm tomoni tepaga qarab tursa, sizlar yutasizlar, gerb tomoni tepaga qarab tushsa, men yutaman. Tushunarlimi? O'sha. Tayyormisizlar? Bismillah. Ketdi. Qaysi tomon bu? So'm. Qaysi tomon bu? So'm. Qarachi? Ya gerib ekanu. Gerb bu. Gerb. Gerb. Ustoz всегда прав. Ustoz nima desa shu bo'ladi, tushundingmi? Toshbaqa uchadimi desam, ustoz pastlab uchadi deysan, tushundingmi? Ne, ajrata olmaysizlarmi? Ha? Qaysi tomon? Gerb. Davay, planka turasizlar. Qiynalmayapsizlarmi? Hammasi chestniy bo'ldi, to'g'rimi? 1,5 minut vaqt qoldi. Qani bitta qaranglar. Siz ozgina miyangizni bir o'qiting, bir boshingiz bilan urushib qolganmisiz yo Chi? Молодец. Keyin safar yutasizlar, men bilaman-u. Omadinglar kelmadi bugun. To'g'rimi? O'lay, agar hozir miyam qisib qolyapti, to'g'risi, yomon jahlim chiqyapti lekin. Omadinglar kelmadi. To'g'ri, to'g'ri, tekst to'g'ri, hozir kalta yeysan. Yo'q, bular alam qiladi-da, bular. Palka shu yerda. Bechoralar.